Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz va go'zal onajonlar, xolajonlar. Mana bu ustimdagi yangi kelgan hamma yoqlari toshli bo'lgan ko'ylagimizga bitta qarab qo'yinglar. To'yga ham, yig'inga ham, hayitga ham kiyib ketaverasizlar. Attagi 350 mingdan shunaqa необычный mana bu ustilari, opajonlar, hamma yog'i toshli, ko'ryapsizlar. Materiali lyuks турецкий shifonga tikilgan mana bu ko'ylagi. Usti mana shu ikkalasini 350 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi, opalar. Ranglari hozirgi eng трендовый расцветка larda. Mana bu ranglarni qaranglar. Mana bu oqini qaranglar. Hoji onalarga, umradan kelayotgan opa singillarimizga 48 dan 58 gacha hamma razmeri bor. Opalar, грязный розовый ni sevadigan opajonlarimiz uchun, бирюзовый ni sevadigan o'zini muxlislari uchun, qaranglar chiroyliligini. 350 mingdan shunaqa asal asal ko'ylaklarimiz keldi. Xullas, rangini ko'rsatib tugatolmayapman. Kelaverasizlar, olaverasizlar, razmer